Hududiy boshqarma tomonidan kommunal yo'nalishda o'tkazilgan o'rganishlarni misol sifatida olib ko'radigan bo'lsak, joriy yilning 25-27 fevral kunlari respublikada elektr energiyasi ta'minotining uzilishi oqibatida Qashqadaryo viloyat issiqlik manbai davlat o'ntar korxonasi tomonidan issiqlik ta'minoti xizmati ko'rsatilmagan davrda ushbu ko'rsatilmagan xizmat uchun 6132 ta xonadonda yashovchi iste'molchilar soni esa 13454 nafar iste'molchiga issiqlik xizmati uchun hisoblangan asossiz 12,200,000 so'm miqdordagi to'lovlar iste'molchilar foydasiga qayta hisob-kitob qilib berilishiga erishilgan. Iste'molchilarga temir yo'l xizmati ko'rsatilishi, ichimlik suv sifati tahlili va shu kabi bir qator tahlillar o'tkazilgan. Iste'molchilar bilan 2021 yil davomida tuzilgan shartnoma shartlarini bajarilishi bo'yicha ma'lumotlar olib o'rganish o'tkazilgan. O'rganish natijasida O'zbekiston Respublikasi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonuni hamda amaldagi qonun talablari asosida o'rganish o'tkazilib, taqdim etilgan ma'lumotlar tahlil qilinganda 5 dilerlik tashkilot tomonidan 722 ta holatda iste'molchilar bilan tuzilgan shartnoma shartlari buzilganligi aniqlangan. Aniqlangan holat bo'yicha 5 dilerlik tashkilotiga nisbatan hududiy tuzilmaning maxsus komissiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasining iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunining 4-moddasi 1-bandi, 19-moddasi 1-bandi va 21-moddalariga rioya etilmaganligi bo'yicha hududiy tuzilma tomonidan joriy yilning mart oyida ish qo'zg'atilgan va ko'rsatmalar berilgan. Natijada 5 dilerlik tashkiloti tomonidan 722 ta holatda iste'molchilar foydasiga 68,561,000 so'm mablag'lar qayta hisob-kitob qilib berishga erishilgan. Shuningdek, sog'liq saqlash yo'nalishida olib ko'radigan bo'lsak, viloyatda faoliyat yuritayotgan tibbiyot muassasalarida tibbiyot uchun mo'ljallangan o'lchash vositalari va sinash vositalarining metrologiya tekshiruvidan o'tkazilish holati yuzasidan o'rganish o'tkazilgan. O'tkazilgan o'rganishlar davomida viloyatdagi bir qator ixtisoslashgan tibbiy muassasalar tomonidan tibbiyot asbob-uskunalari davlat qiyoslov ko'rigidan o'tkazilmasdan iste'molchilarga xizmat ko'rsatilish holatlari kuzatilgan. Yuqorida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan tibbiyot muassasalariga metrologiya tekshiruvidan o'tkazilmagan tibbiy asbob-uskunalarning qiyoslov ko'rigidan o'tkazish bo'yicha hududiy boshqarmaning maxsus komissiyasi tomonidan ko'rsatma berilgan. Iste'molchilarning nomuvayyan huquqlarini himoya qilish bo'yicha hududiy tuzilma tomonidan yuqorida amalga oshirilgan ishlar bilan birgalikda o'tgan davr mobaynida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish yuzasidan fuqarolik ishlariga 10 ga yaqin da'vo arzlari kiritib, iste'molchilar foydasiga qanoatlantirishga erishilgan.